بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طابعين لرنين إن أولوغ حسابلنمش سعيد بن مسيب رحمه الله نين حزوريجا وكشنين إن يقن دوستلار إبراهيم بن محمد نين وفات يتكن لقلار حق دا خبر كيلد شند إمام سعيد بن مسيب قند قلب وفات يتد دي سوراب سورشترگن لرد وكشنين قصرلارن يعني اويلارن بر چكاسي يخلب bosib qoldi va tagida qolib o'ldi, vafot etdi dedilar. Said ibn al-Musayyib esa Allohga qasamki bu bundoq bo'lish mumkin emas. Ibrohim bunaqangi o'limni haq etadigan odam emas deya shosha-pisha voqea sodir bo'lgan joyga yetib bordilar. Shu orada odamlar bosib qolgan uyini tagidan Ibrohim ibn Muhammadni sog'-salomat hech bir yeri tirnalmagan hattoki xollarida chiqarib oldilar. Xabarni olib kelgan va Said ibn Musayyibdan boyagi gapni eshitgan kishi hayratlanib, "Hazrat, siz qayerdan bildingiz? Nega bunchalik ishonib gapirdingiz? Bunaqa bo'lishligi mumkin emas", deyib juda ham bir ishonch bilan aytdingiz deganlarida Ibrohim qavmi qarindoshlari bilan silai rahimni nihoyatda eng mukammal shaklda ado etadigan odam. Silai rahim qiladigan odam oxiri nihoyasi bunaqangi xunuk o'lim topishligi mumkin emas deya javob berdilar. Silai rahim nafaqat u dunyomiz uchun, balki bu dunyomizda ham o'z nafsimiz uchun, o'zimizni tinchligimiz, salomatligimiz, hayotimizni barakasi, tinchligi, totuvligi uchun bo'lsa ham biz bu solih amalni joyiga keltirib, eng mukammal bir shaklda ado etmoqligimiz lozim ekan. Alloh taolo hammalarimizni silay rahim qiladigan mo'minlardan qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.